Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Sizlar bilan men Umar Uzoq. Sizlar mana shu Nasim Xolov kanalini ko'rib tursizlar. Shu kanalni qo'llab-quvvatlab yuboringizlar. Mana shu kanalni kuzatib boruvchi obunachilarga o'z tashakkurimizni bildirib qolamiz. Shu payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga she'r yozgan edim. Azizlar, shu she'rni yodlashga vaqt bo'lmadi. Shu she'rni tezroq aytib, telefon orqali o'qib bersam degan edim. Telefon orqali sizlarga o'qib beraman. Albatta, bu payg'ambarimizning nomiga yozilgan she'r hammaga yoqadi. Bu bunday payg'ambar qaytib kelmasa kerak, bunday payg'ambar yo'q. Mana shu payg'ambarimizning nomiga atalgan she'r inshaalloh yoqadi hammamizga. Albatta, Allohning rasulidir. Allohga bo'lgan muslim qalbi, qalblar aro eng toza ko'ngli. Ar-Rahmonning suygan rasuli Muhammad sallallohu alayhi va sallam go'zal yuzlaridan nurlar yog'ilgan, otasiz Makka Madinada tug'ilgan, yetimlikda amaksi qo'lida ulg'aygan Muhammad sallallohu alayhi va sallam ko'zga to'tiyo har bosgan poylari Jannat to'ridan bo'lsin joylari 22 aprel 571 yil kun oylari Muhammad sallallohu alayhi va sallam bo'lmagan hech biron bir mulki bo'lgan faqat birgina go'zal xulqi ajralib turgan odamlardan farqi Muhammad sallallohu alayhi va sallam namozsiz o'tmagan kunlari tajahhudga turgan tunlari Biram go'zaldir nomlari Muhammad sallallohu alayhi va sallam o'zi o'lsa hamki so'zlari o'lmas unday odam hech qaytib kelmas g'oyibni hech inson aytib bermas Muhammad sallallohu alayhi va sallam odamlar sevgan inson bo'lgan bor narsalarini ihson qilgan har kimsani bir ko'zda ko'rgan Muhammad sallallohu alayhi va sallam qaytib kelmas o'shanday inson kelsa hamki unday bo'lmas hech qon ummatlariga qoldirgan Qur'on Muhammad sallallohu alayhi va sallam rizq topgan haloldan halol Ka'ba ustida azon aytgan Bilal Rasuliga mushtoqdir ul hidol Muhammad sallallohu alayhi va sallam yurakdan ketmas savollar dog'i vijdonni qovurar alamlar yog'i ummatim ummatim deya bo'lgan ular chog'i Muhammad sallallohu alayhi va sallam albatta muallif o'zimman agarki shu she'rim yoqsa qo'llab-quvvatlab yuboringizlar shu she'rni aytib chiqarish uchun iltimos qilgan edim Nasim akaga. Nasim aka, sizga ham kattakon rahmat, samimiy yordamingiz uchun. Alloh rozi bo'lsin Nasim aka sizdan. Kattakon rahmat, tashakkur sizga. Rahmat qiziqqanlaringiz uchun, aziz musofir yurtdoshlar. O'zlaringizni ehtiyot qilingizlar. Kelasi videoda she'r aytib uchrashguncha sog' salomat bo'lingizlar.